assalomu alaykum al mansur kanaliga xush kelibsiz g'ayurlik rashq nima bu yaxshi narsami yomon narsami insonni tabiatida har bir insonni tabiatida mana shu g'ayurlik rashq bor bu sifat insonni foydasiga ham ishlashi mumkin insonni zarariga ham ishlashi mumkin bu sifat yomon ham emas yaxshi ham emas inson o'zini ixtiyorida uni yaxshilikka ishlatish yoki yomonlikka ishlatishik rashk qilmagan erkak erkakmi dayus bo'ladi da u dayus kim edi ayolini begona erkaklardan qizg'anmaydigan rashqi kelmaydigan bu غayurlik, narsa, kişini, blan, alaborsa, e, g'ayurlik rashq degan narsa kishini oxirat ishlarida boshqalar bilan musobaqalashishlikka olib borsa mana shu insonni fazilatini ko'taradi agar dunyo ishida boshqalardan qolib ketayotganligiga g'ayurligi kelib rashk kelib turib dunyo maydoniga agar olib kiradigan bo'lsa bu sifat insonni halok qiladi agar oxirat ishida insonning g'ayurligi tutsa bu mahmud maqtovga loyiq g'ayrat deyiladi ammo agar dunyo ishida musobaqalashishlikka tortadoigan bo'lsa bu g'ayurlik mazmun yomon g'ayurlik deyiladi demak bu g'ayurlik degani rashq degan sifat yaxshi yo'lga ishlatilsa insonni yuqoriga ko'taradigan narvon bo'ladi agar dunyo matosida dunyo maydoniga tortib qo'yadigan bo'lsa musobaqalashshlikda insonni halokatga -ka, olib tushib ketadigan asbob bo'ladi g'ayurlik har bitta insonda bor erkakmi ayolmi farqsiz ammo ayollarda bu g'ayurlik erkaklardagidan ko'ra ko'proq ko'zga tashlanadi masalan qancha qori ukalarimiz bor qaysidir oshona oshnasi 30 bor qur'on yodlabdi degan gapni eshitib turib ichidan g'ayurligi kelib men qolib ketamanmi deb turib shu sabab shu g'ayurlik sabab Qur'on yodlab yuborgan bo'ladi Qara deydi ona oshnan deydi ikki paro qur'on yodlabdi mana shu ramazonda desa haligi o'g'il bolaga nima kirib qoladi ichiga o't kirib qoladi nimaga men qolib ketishim kerak deydi yana kimdir savobli amallarda o'zib ketayotganini ko'rib turib kimdir yana o'zini savobli amalga uradi demak hozir aytdik inson mana shu g'ayurligini to'g'ri yo'lga bursa najotga yetadi agar noto'g'ri yo'lga buradigan bo'lsa halokatga yetadi masalan bir odam boy odam mahallasidagi har bitta bir kambag'alni uyiga ramazonda bir qopdan un tarqatibdi de, desa haligi odam sizdan puli ko'pemas bilasiz sizni puliniz ko'p undan nimaga o'qiganni men qilolmayman deysiz g'ayurligi sizni savobli ishga undaydi yana bittasi ramazon oyida mahalladagi miskinlarga bir tonnadan ko'mir tushib beribdi de, qishga degan gapni eshitdingiz buni ham pul ozi sizdan bundan pulingiz ko'p sizni nimaga men olmayman deysizda shu g'ayurlik sizni amalga turtiydi xulosa birodarlar xulosa g'ayurlik insonni yo halokatga yo najotga etaylaydi endi zamonamizda odamlar birini ikkinchisidan puli oz bo'lib qolayotganligi uchun g'ayurlikka keladi allam ahad u maqtanib juda ko'p molu dunyoni sarf qilib qo'ydim deb u o'zini riyokorlik bilan molu dunyo sovurayotgan paytida hech kim ko'rmagan deb o'ylaydimi va rahmatiparvadigoringizni rahmati esa ular to'playdigan molu dunyodan afzal demak biz kimga qarab turib kimga qarab turib g'ayurligimiz kelishligi kerak xayrli ishlarda bizdan o'zib ketayotgan birodarlarimizga qarab g'ayurligimiz kelishi kerak va ulardan o'zishlikka harakat qilishimiz kerak ge, dunyo matohida qolib ketayotganimizga g'ayrligimiz kelmasligi kerak dunyo ishlarida sizdan o'tib ketayotgan odamga nisbatan g'ayurligingizni kelishi sizni hasadgo'ylikka olib borib qo'yadi oxirat ishlarida sizdan o'tib ketayotgan odamni ko'rib turib g'ayurligingiz kelishi havasingizni oshiradi alloh taolo aytadi bas musobaqalashadigan odamlar bo'lsa mana shu oxirat ishlarida musobaqalashsin bas amal qilguvchilar mana shunday mangu baxt saodatga yetaklaydigan amalda bir bir maqsin nima bahslashsin amal qilsin rashk xususida g'ayurlik xususida ayol kishi albatta erini rashk qiladi qizg'anadi agar rashk qilmasa erini er ir bu xotinni yaxshi ko'rmay qo'yadi demak er nimaga yaxshi ko'radi ayolini chunki ayoli bu erini yaxshi ko'rganligi uchun rashk qiladi ayol yaxshi ko'radi shunga binoan er ham yaxshi ko'radi